o'zbekiston respublikasi mehnat kodeksining 182 moddasiga asosan xodim uchun ish vaqtining normal davomiyligi 5 kunlik yoki 6 kunlik ish haftasida haftasiga 40 soatdan ortiq bo'lishi mumkin emas shuningdek amaldagi mehnat kodeksining 184 moddasiga asosan ishi yuqori darajadagi ruhiy aqliy va asabiy zo'riqish bilan bog'liq bo'lgan ya'ni alohida xususiyatga ega bo'lgan tibbiyot xodimlari pedagoglar va boshqa toifadagi xodimlar uchun ish vaqtining davomiyligi haftasiga ko'pi bilan o'ttiz olti soat qilib belgilanadi bunday xodimlarning ro'yxati va ular ish vaqtining aniq davomiyligi o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi tomonidan belgilanadi biroq ushbu moddada belgilangan ish vaqtining davomiyligidan oshmaydigan tarzda belgilanadi